Bugun sizlarga медицинский aspirator haqida ma'lumot berib o'taman. Bu qurilma orqali biza inson tanasidagi har xil turdagi fiziologik suyuqliklarni tez va samarali ravishda olib tashlashda foydalanamiz. Bu qurilma tibbiyot sohasida deyarli barcha yo'nalishlarda foydalaniladi va ularni hozir biz ikki xil turini ko'rib chiqamiz. Birinchi turi портативный aspirator deyiladi. Hozir sizlarga qurilmani tarkibiy qismlarini ko'rsatib o'taman. Hop, birinchisi qurilmani o'zi. Qurilmamiz nimadan tashkil topgan? O'chirib yoqish knopkasi, bosim manometri va bosimimizni регулировка qilish, boshqarish regulyatori bo'ladi. Bu yog'ida питания miz kiradigan разъём imiz bor и maxsus bonkamizni qo'yadigan o'zini joyi bo'ladi. Ikkinchisi suyuqlik yig'iladigan idish. Bonkamiz ikkita qismdan tashkil topgan bo'ladi: qopqog'i va bonkasi. Qopqog'ida ikkita trubka mavjud. Hop, birinchi trubka bu bemordan tortilgan suyuqlik uchun, ikkinchi trubka bonkani qurilmaga ulash uchun ishlatiladi. Trubkani osonroq ajratib olish uchun e'tibor bersanglar, qurilmadan keladigan trubkani ulaydigan joyimizni tagida поплавок i bor. Поплавок ni vazifasi bonkadagi maksimal darajadagi suyuqlik yig'ilganda, ya'ni bu bonkamiz 1 litrli bonka, shu 1 litrli hajmda suyuqlik yig'ilganda suyuqlikni qurilmani ichidagi motorga o'tkazib olmasligi uchun bosimni bloklaydi. Uchinchisi suyuqlik tortib oladigan maxsus silikon shlanglarimiz hisoblanadi. Bu bemordan tortiladigan suyuqlik uchun ishlatilgan shlankamiz. Bu bonkani qurilmaga ulash uchun ishlatiladigan shlankamiz hisoblanadi. Hop, to'rtinchisi bu maxsus filtr. Bu filtrni vazifasi qurilmadagi motor qismiga suyuqlikni kirib ketmasligi uchun ishlatiladigan filtrimiz hisoblanadi. Endi qurilmani yig'amiz. Bonkani o'zim joyiga qo'yamiz. Qurilmadan bonkaga ulanadigan shlankamizni ulaymiz. Bemordan tortiladigan suyuqlik uchun shlankamizni ulaymiz. Hop, qurilmamiz ishlatishga tayyor. Endi uni suv bilan tekshirib ko'ramiz. Qurilmani yoqamiz. Hali aytib o'tgandek, mana bu regulyator, boshqaruv regulyatori orqali bosimimizni boshqarishimiz mumkin. Hozir maksimalniy bosimga qo'yamiz. Mana ko'rib turibsizlar, qanaqa darajada apparatimiz ishlayapti. Sizlar bilan портативный aspiratorni asosiy tarkibiy qismlari va ishlashini ko'rib chiqdik. E'tiboringiz uchun rahmat.